Tomoshabinlar, Toshkent viloyati Qibrayt. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamoliddin Ochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekdamiz. Mana ozon chakan uydamiz. Xorazmdan akalarimiz kelishibdi mol olgani. Ha, Navoiydan. Navoiydan kelishibdi. O'zlar adashgan. Navoiydan kelishibdi. Hozir mana ikkita molni ko'rishyapti, savdosini qiladi. Mana o'zlaring ham o'zlaring bilib olasizlar qanchaga sotilishini. Xudo xolasa sizlar ham kelaverasizlar. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmonlar katta signalkasini bosib, qo'ng'iroq chalishni olib qo'yasizlar. Video ro'yxati mana shundan boshladik. Shu ikkala molni tanlaringizmi? O'zingiz ham qo'yaymi? Olib qo'yaring. Ha, shakllarimiz kelishgan mana. Telefonlar bu yoqda, hozir savdosini qiladi. Xudo xolasa kelishtirib, arzon qilib beradi. Mana shunda o'zim ham turaman. Sal narxini kelishtirib, arzonroqqa yotqizamiz, xudo xolasa. Buxorodanmi? Qaysi mollar endi tanlashyapti? Men o'rganib, buni yaxshi o'tdi. Asli gaplashtiring. Qani keling, o'tga qani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ovuring aka bizlarga. Bo'ldi. Suvdani happa halolini ovuring aka. Bizda nayrang yo'q. Gap yo'q, gap yo'q. Ikkala molda savdosi bo'ladi, xudo xolasa. Ayting aka. Narxni ayting, men aytaman keyin. 45 bera qoling aka. Ikkalasiga bir joyda. Ikkalasiga aka 42 million so'm beraman. Toza pulni sanolasiz. Jitcha qo'shing sotaman. Sizga sotaman. 42 million aka. Bitta gapiring, sotaman, aka. Bitta joyda turmang. Xudo 2 kilo o'z kesib ish bitadi aka, bir-birimiz. Aka yaxshi narx 42 zo'r narx. Yo'q, aka 42 bo'lsa boy. Yurak urgani uchun shuncha yil bosib keldi. Tamom bo'lgan. Yurak urgani uchun. 2 metrdan kelyapti, shu uchun. Yo'q, gapni o'xshatib turing. Bizga ozgina ilinsa bo'ldi, aka. Ozgina ilinsa bo'ldi. Ilingan. Barakasini bersang, yana keladi. 42 million. Bloger aytamiz, faqat biza taraf qo'yganlar. Gapirmaydilar, jimgina yutadilar. Bo'ldi, aytamiz. Hozir qancha 42 million. Mana ikkalasi. Ikkalasiga. Siz qancha so'radingiz? Men jicha bordi hamma. Qancha o'zi so'rashingiz? 45 so'radim. Bering, berib yuboring 42 ga. Okey, Jamoliddin aka. Ozgina dumalasa bilasiz aka, sotamiz. Ya, bo'ldi. Uzoqdan keyin. 42 bir og'izga. 42 38 305. Yo'q. 305 308 40 qilganim yo'q. Bir og'izga lavz. Erkak kishi lavzi bilan 42 million so'm. Toza. Nechta suti bor ekan mollar, bildingizmi? 20 tadan sutiga javob deyaptilar. 20 taga javob deyaptilar. Savob ko'rmasa bo'lmaydimi? Ko'rasiz. Qolgani. Qolgani. Bachasi emsin. 20 taga javob deyaptilar. 20 ta sog' olinganiga bizga javob bersinlar. 20 taga? Shapkan yo, shapkan kerak. Issiqda. Quyosh tushyapti-da. Gap yo. Hozir savob ko'rib olsanglar ham yaxshi bo'lar lekin. Savob ko'ra olinglar. Begidir bo'lsin. Ha. Savob bugun, ertaga savob kunsiz. 42 ga. Bitta so'rang. Sotdi. Bitta. Bitta so'rang. 40 million so'm, 41 million so'm so'rayotganim yo'q. Bir og'izga, bir og'izga. Og'zim to'la pul. Qo'yib ketaveraman. Sotdim men sizga. Bobbar aka. Mana mashinani Buxoroyli ko'ryapsan. Bir so'ragan narxiga sotdim sizga. Haqiqatan arzon ketdi. To'g'rimi? Gapiring endi bitta xalqqa, aka. Mana shu kishi akadan olgan mollarimiz bizga baraka bo'lsin. Aka pullar baraka topsin. Arzon berdimmi? Arzoncha aka, arzoncha baraka. Bo'ldi ana, baraka, aka. Sog' bo'ling. Ana shu temada foyda. 42, 42 ga ikkalasi ketdi. Rozi bo'lingan. Bunosini bolachasi bu qacha ekan, hurmatli do'stlar. Bunisiniki xunajim. Ha, ha, xunajim. Buniki xunajim. Sog'asiz, aka. 42 million so'mga. Mana shu kabi. Ikkalasi, ha? Baraka topinglar, yaxshi kunlarga boqinglar. Xursandmisizlar? Anaqa narsa. Olib qo'ying mana. Berdim, akalarimga berdim. Bo'ldi, bo'ldi. Har doim eshigimiz ochiq. Qolganlar ham kelaversin deb yozdi. Keleringlar. Mana shunda kelsangiz bilan men o'zim olib kelaman. Bo'ldi. Ya, siz shopirmi? Kela turaman men. Yo, Toshkentga yashayman. Siz Toshkentda turasiz. Jiyanimda mana. Ha, necha pulga olib olib berasiz? Olib olib ham berasizmi? Yo, shopir gaplashdik. Shopir gaplashdik. Ha, boshqa shopir gaplashdik. Necha pulga olib borar ekan? Navoiyga. Mana joylarimiz ham bor. 1 million so'm nomerini Navoiyga 1 million shopir nomerini qo'yib yuboraymi? Ha, shopir nomerini aytaymi yo'qmi? Ha, shopirni ham nomerini aytib turing. Qani, necha nomer? Men aytaman hozir. Ayting. Videoni oxirida. Hozir o'zingiz video tugasiga bo'lsa kerak hozir. Ko'rib, ko'rib aytib yuboring, mana shu Navoiy Buxorolarga toshiding aka, ukalarimiz nomerlari bo'lsa. Shopir. Ko'pchilik so'rayapti-da.
1 million aldimi? Mana shopir qancha gaplashdilar? 1 millionga. 100 anaqa 1 million 1 million 50 ming de. 93 li. 93 li mana oke. Mana ko'rsin, ko'rmayotgan videoyi? 93 li. 454 9300. 9300. Ana shu nomer bo'lar ekan mana Buxoroga olib boraveradi. Buxoro, Navoiy, Xorazm o'ziga javob berib borishadi. Samarqand, tashkil etaveradi. Muzrob, Muzrob ukamga ham alohida salom. Kim edi u? Jamil akamga. Muzrob ukam bor Buxoroda. Ha, ha. Chukalarimga ularga salom deng. Sizga sotishadi. Xursandmisiz sizga? Buxoroga necha pulga olib borar ekan buni? Ya, o'sha Navoiyga sizlarga. Navoiyga 1 million 50 ming so'mga dagor bo'lgan. 1 million 2 ta mol-da. Ha, bo'ldi. Buxoro yaqinmi ke sizlarga? Bizdan 100 km. Uzoq. Uzoq. Buxoro. Samarqanddan yetamiz. Ko'pchilik Buxoroga olib kichayapti mol-da. Shu 2 million atrofida menimcha olib ketaveradi. Juda qimmat atrofida. Sog' bering bolam mashina. Bitta tushib qoldi. Mana shakaga qo'ng'iroq qilsalaring. Ha, bo'ldi. Sog'dujon bo'ladi. Mana oling. Ana dedi, bundan yovvoshi bormi? Hammasi shunaqa sigirlarimiz. O'zi asizadi, ha? Hammasi yo'q. Qimillami, dumini qimillatsa sotmayman, aka, klient yo'qotmaymiz. Gap yo'q, gap. 1 million 50 mingga ozroq ekan. Ko'ring, ko'ring bolani sog'ibdi, aka. Ko'rsat, ko'rsat, bolam. Ana, mana oldini ham, ana. Gap yo'q, gap. Yuvosh mol ekan. Sog'sizlarmi? Bunga salom bo'lib qo'y, o'g'lim. Assalomu alaykum. Hamdoy kelib. Assalomu alaykum, buva. Yaxshi o'tiribsizmi? Charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Gulnora xolamga ham salom deb qo'y. Gulnora xolamga ham salom. Ya, yashang, yashang, eski ko'p yigit. Baraka toping. Moshin pulidan o'tasizmi? Moshinni puliga. Yo, endi man. Bitta gapim bor. Agar rozi bo'lsangiz aka, sizni roziligingiz. Menga pulim bor, xudoga shukr. Hozir Thank you.